har bir banda Robbisini yaxshi ko'radi. Bu hayron qoladigan narsa emas. Bu oson narsa. Lekin qachonki Alloh bandasini yaxshi ko'rsa, bu boshqacha narsa. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qol. Rasululloh aytmagan. Inna Alloha idza ahabba al-abda yunadi Jibril. Agar Alloh azza va jalla bir bandasini yaxshi ko'rib qolsa, Alloh shu zohot Jabroilni chaqiradi. Chaqirib aytadiki, Jabroil, men falonchini yaxshi ko'rdim. Tasavvur qiling, siz aytiz aytadi. Siz do'konda o'tirgan bo'lishingiz mumkin. Masjidda, uyda, mashinada ketayotgan bo'lishingiz mumkin. Aytadiki, ey Jabroil, men o falonchini yaxshi ko'rdim. Seni ham yaxshi ko'rdim. Shunda Jabroil alayhisalom osmonga tushib aytadiki, fayunadi fi ahli sama. Samo ahliga nido qiladi. Bu yerda farishtalar bor. Qiyomatgacha ruku qiladi. Qiyomatgacha sajda qilgan farishtalar bor. Qiyomatgacha tasbih bilan mashg'ul bo'lgan farishtalar bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadiki, "Ma fiha mawdi'a arba asabi illa fihi malakun sajid aw raki'." Osmonda shunaqa farishtalar ko'pki, sajda qilgan, ruku qilgan, hattoki to'r barmoq sig'adigan joy ham yo'q dedi. Baytul Ma'murni tavof qilgan farishtalar har kun 70 mingta farishta kiradi. Qaytib bu farishtaga navbat qiyomatgacha tegmaydi. Jabroil alayhisalom shu osmon tushib shularga nido qiladi, tasavvur qiling. Har bir farishtaga Alloh azza va jalla arshini ko'tarib turgan farishtaga 8 ta farishta bor. Juda ulug' farishtalar. Aytadiki, "Innallohu ahabba fulanan." Alloh falonchini yaxshi ko'rdi. Fa ahibbu, sizlar ham yaxshi ko'rasizlar. Fa yud'u lahum qabul fil ardi, shunda yer yuzida shu bandaga odamlarning muhabbati tushib qoladi. Agar Alloh azza va jalla bir bandasini yaxshi ko'rsa, qanaqa bo'ladi? Alloh azza va jalla o'zini yaxshi ko'rgan bandasini fazilati bilan to'at ibodatga yo'llab qo'yadi. To'at ibodatga yo'llab qo'yadi. Ba'zi bandalar gunoh qilishda doim bo'ladi. Ularni gunoh qilishdan to'xtata olmaysiz. Ularni urib-urib ham namozga qita olmaysiz. U nima degani? U degani Alloh uni xor qilib qo'ydi degani. Agar Alloh azza va jalla bir bandasini yaxshi ko'rsa, u bandasini ibodatlarini yaxshi ko'radigan qilib qo'yadi. Masjidlarni, ilmni yaxshi ko'radigan qilib qo'yadi. U bandani namoz o'qiydigan qilib qo'yadi Alloh uchun. U bandani qo'llari bilan tasbih qiladigan qilib qo'yadi. U bandasini Allohdan qo'rqanidan ota-onasiga mehr beradigan qilib qo'yadi. U degan nima? Alloh azza va jalla bandasiga tavfiq, hidoyat, yo'l, omad bergan. Nima uchun Alloh azza va jalla bandasiga omad berdi? Nima uchun Alloh azza va jalla bandasini yo'lladi ibodatga? Nima uchun shu namoz o'qishligiga, tasbih qilishligiga, ota-onaga mehr berishlikka yo'lladi? Chunki yaxshi ko'radi. Agar Alloh azza va jalla bandasini yaxshi ko'rsa, uni azoblamaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadis aytadiki, qasam ichib, innalloha la yu'azzib yoki innalloha la yulqi habibahu finnar, Alloh azza va jalla habibini, sevgilini, suyukli bandasini, taqvodor bandasini, namoz o'qigan bandasini, otinasiga mehr bergan bandasini, tasbih qilgan bandasini, masjidga borgan bandasini jahannam tashlamaydi deyapti. Shuning uchun har bir bandani bu dunyoda eng katta erishadigan maqsadi faqat Alloh azza va jallaning muhabbati bo'lishi kerak. Mana shu narsaga biz xalis bo'lishimiz kerak.